kimni kimga kimni yomolagan. Ulardan itoma tur ketgan bas tomolaman. Tushlarida mone-mone haromligini tonib, asfala sofimdami yodu zoh olovda yonar. Mandan zo'rama kimni kimga kimdir yomolagan. Ulardan itoma tur ketgan bas tomolaman. Tushlarida mone-mone haromligini tonib, asfala sofimdami yodu zoh olovda yonar. Kunsan gunohlarni ko'p sirab, pul bor chamadani ko'p bo'bo. Boshim oy, atash toshim oy, rapchik trap show, o'sha senga shokda. Aytgin biz xo'p 5-5 shovlab, trekkin 5-ni shovla. Salonda ushbu ashulam yoki iPhone naushnikda. Demaganga tegina panda faqat ey bo'la bo'la tepada itaram. Aslida fake bo'la qadrini puday bo'la bo'ru debu back bo'la. Animalarin ko'patar mana betingi rap bu. Yegani garepta fitlar va darim kliplarda. Manga chotta interesna, qattan o'sha click like-lar. Mana zo'rama kimni kimga kimdir yomolagan. Ulardan ituma tur ketgan pasto mo'lama. Tushlarida mane-mane haromligini tonib, asfala sofundami yoduzu xolovda yonar. Mana so'rama kimni kimga kimdir yomonlagan. Ulardan itoma tur ketgan pasto mo'lama. Tushlarida mane-mane haromligini tonib, asfala sofundami yoduzu xolovda yonar. Motami mosuvomi yoki musu singari. Bardoshi dosh bermas irodasi singani. Adabirib balkim tushunmasa xaloyiq. Abadiy dars olsin anglamagan ajoyib. Daftala battan mombar parvoz gapdan uzoq. Balbattarlariga marifatdan qo'ylsa tuzoq. Kalta fahm tabi tamba jahl qahr obro afzal. Mavzum azizin qochirsa holin ota 15 battar. Vujudida vahima va dabos vijdon. Tavsiyasi safsata harfin jon. Vazifasi vahshi zimzindon. Vasvasasi voydot va tamom. Taxta baxt paxta axtiga izoq. Martaba jadal kaftiga azoq. Dabdaba manfaat kibrida kabob. Fahmida kalta anglamas isbob. Ona nayni shabadayni yana nayni qanimayni busambob ayni. Tark etganim manolarda qofiya. Ayb etganing tushunchada voqiya. Seni onginga yetib bormasa uzr ta fa kur ta ga bu nukta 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 dan izama vergul. Gor soxtadek unut sovuq tabassum. Shup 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 haqilma indamajim anglamasang.